Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, Bekobod ahli. Mana bizni Toshkent viloyati, Bekobod tumani, Xos mahallasidagi, albatta, imoratimiz chiroyli bo'lib bitish arafasida. Azizlar, sizlarga yana bitta ishchi xizmatchisi, misol uchun, mana shu joyda buni навеска ishlatiladi, qilinadi, tayyorlab qo'yilgan сварщик akalarimiz. Mana shu imoratimizni tom qismlarini ham mana shu сварщик akalarimiz qilgan. Сварщик xizmatlari kimga kerak bo'lsa, murojaat qilishlaringiz mumkin. 99lik 220 89 87 raqamiga murojaat qilishlaringiz mumkin. Bekobod shahar, Bekobod tuman bo'ylab сварщик xizmatlarini qilib beradi shu akalarimiz. Mana shu imoratimizni, boyagi aytganimdek, tom qismini полный chiroyli qilib, o't ido qilib bitirib bergan akalarimizni, professional darajada ishlaydigan сварщик akalarimizni mana ko'rib turibsiz xizmatlarini. Buni навес imizni bitgan holatini ham chiroyli qilib ko'rsatamiz. Kimga сварщик xizmatlari kerak bo'lsa, yana bir qaytaraman, 99 220 89 87 raqamiga murojaat qilishlaringiz mumkin. Toshkent shahar, Toshkent viloyati bo'ylab qayerga desa borib xizmatlaringizni qilib beradi. Metr, 1 metri endi 60 000 deyapti, yana объем ga qarab kelishtirib, chiroyli qilib berilaveradi. Salomat bo'linglar. Kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmaysiz. Agar sizga reklama xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, 90lik 986 86 10 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Rahmat e'tibor uchun, salomat bo'linglar.